Assalomu alaykum, Vaalaykum. kanalimiz kuzatuvchilari, bizda muntazam kuzatib boradigan aka-ukalar, qadrli do'stlar. Bugun biz jamoamiz bilan bir Farhod akamizni xonadonda ikkinchi o'tirishimizda o'tkazyapmiz mana. Farhod aka hamma shu yerda. Hozir Murod aka kelyapti, qolganlar Rossiyadan kuzatib turishibdi. Va mana shu musofirdan bizni kuzatayotgan mana shu o'tirishimizda qatnashchilarga videoroliklar taqdim etyapmiz. Vali, Qirol i Anton aka, Musulmon aka, akamiz ismlari Kamoliddin aka. Hamma shu yerda xullas yaxshi o'tiribmiz. Nasib mana shunday o'tirishlar bardavom bo'lsin. Sizlarga ham shunday o'tirishlarni tilab qolaman. Masa bunday o'tirishlardan ko'pi yaqinda Musulmon akamizda uylarda, tadbirlarda bular bo'ldi. Biz bora olmadik, uzrimizni so'rab qo'ydik. Xudo xolasa, nima deymiz? Eson omon kelishsin. O'tirishlarimizga hali nimani to'y bormi? Ariolda. Ariolda. Mebel sexti rahbari. Albatta. Ariolda. Gapirmagan. Ha. Shart emas. Ha. Laykni bosingizlar gumburlatib. Tirs tirs. Bizga o'xshab o'tirishdi. Bizlarga o'xshab o'tirishga qo'shilib, jamoa-jam bo'lib yuringizlar. Xudo xolasa, yana mana shu guruhimizdagi i obunachilarimiz ham 1-2 guruhimiz yana shunday o'tirishlar tashkil qilmoqchi ekan. Nasib ular ham boshlab olishsin. Bu akalarimiz hammasi Farhod aka Qumqo'rg'ondan, Musulmon aka Muzroboddan, 3ta Sherobod, 1ta Adel. Qozoni bo'lak, lalisi bo'lak. Yeb. 3ta Muzrobod, 1ta Denov, Qumqo'rg'on, hamma joy Jarqo'rg'on nima kelmadi Qurbon bobomiz. Xullas, mana shu Surxondaryo bo'yicha hammalari muomalalari, xarakterlari to'g'ri kelib, mana shunday o'tirishlar tashkil etishdi. Xursandmiz. Mana shunday to'ylarimizda birga bo'lib, yaxshi yomon kunlarimizda hamisha birga bo'lib yurish nasib qilsin. Farhod aka, sizga ham rahmat mehmondorchilik uchun. To'ylaringizda kelib xizmat qilish nasib qilsin. Hozir bugungi videoroligimiz Farhod akamizni chorva fermasidan bo'ladi. Bog'cha bolalarni o'z ko'rsatamiz. O'zlaringiz bitta Farhod akamiz qanday yo'nalishda boqyapti, hammani har xil yo'nalishi bor. Bizda video qilib sizlarga ham taqdim etamiz. Har bir yurgan yo'limizda faqat o'zimizni o'ylamasdan i obunachilarga ham mana shunaqa videolarni ham taqdim etib boraveramiz. Hammaga yoqimli ishlar, sog' bo'lasizlar. Yashang. Yana ko'rishguncha.